العلم يحفظ في الهيجاء حامله، والله يرفعه وحيا وقرآنا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، الله سبحانه وتعالى مدد سورة الهداية درس مزدهم الترامز بونج درس مز كتاب السير دن باب كيفية القتال أرشت قندي بولشة هكذا. وإذا دخل المسلمون دار الحرب فحاصروا مدينة أو حصنا دعوهم إلى الإسلام. أجر مسلمون لر دار الحرب كرسلر va bir shaharni yoki bir qo'rg'onni agar qamal qilsalar, birinchi ularni islomga chaqiradi. Yani, ko'ryapsizmi, birdan urush qilib yuborishmasdi bu. To'satdan urush qilib yuborish emas. Birinchi ularni islomga chaqirish kerak. Rivoyatda kelgani uchunki Ibn Abbos roziyallohu anhumadan Nabiy sallallohu alayhi vasallam biror bir qavmga urushmadilar, hatto ularni islomga chaqirmaguncha. Agar islom yetib borgan bo'lsa yoki bo'lmasa chaqirishni foydasi bo'lmasa urushsa bo'laveradi. Masalan, Banil Mustaliq. Banil Mustaliq Rasulullohga qarshi tayyorlangan ular urushga. Haris kattasi nimani haligi Juwayriya bint al-Harisni otasi Haris. Ularning kattasi bo'lgan Rasulullohga qarshi urush qilibga odam tayyorlab turganligini eshitib, Rasululloh urush qilib keldilar. O'shanda keyin to'satdan bostirib kirgan ularga. Ammo bunday paytda o'zi holatga qarasangiz, ular o'zi tayyorlanib turibdi urushaman deb. Ularni da'vat qilgan keldisa, urushni boshlab yuboradi ular birdan. Qayta yutqizamiz. Undan ko'ra o'zi ma'lum, ahvol ma'lum. Shuning uchun holatga qaralinadi. Lekin shuni bilishimiz kerakki, asl da'vat qilish kerak birinchi o'rinda. Agar da'vat qilishda zarar bo'lsa, ular o'zi tayyorlanib turibdi. Da'vatimiz xuddiki bir xashakni yoqib yuborgandek bo'ladi. U ular desak agar undan ko'ra to'satdan borgan yaxshi, hamda birinchi urgan odam ancha muncha yutib qoladi degani. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam biror bir qavmga urush qilmadilar, hatto ularni islomga chaqirmaguncha degan. Qola fa in ajabu kaffu an qitalihim. Agar ular javob bersalar, ularga urushdan tiyiladilar, maqsad hosil bo'lgani uchun. Maqsad urushish emas, yana aytamiz, maqsad nima? Da'vat. Maqsad odamlarga haqiqiy e'tiborsin. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlarki, umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illalloh. Men odamlarga qarshi urush qilishga buyurilindim, hatto la ilaha illalloh degunlaricha. Demak, maqsad nima ekan? La ilaha illalloh deyish ekan. Maqsad urushish emas. Urushishdan maqsad o'zi mana shunga olib borish, u vasila bu. Jihod vasila, odamlar la ilaha illalloh deyishga yo'l ochib berish bu. Agar shusiz bo'lmasa, albatta vojib bo'ladi. Agar shusiz bo'lmasa, bu ham xuddi haligi o'xshatishda aytsak, qassob go'shtni kesib kelganda suyak oldan chiqib qolsa nima qiladi? Bolta bilan urib sindirib o'tadi. O'shanday narsa bu ham. Katta bir to'siqni oldidagi to'siqni olib tashlashdi bir turi bu. Al hadis. Fa in imtana'u da'awhum ila ada'il jizya. Agar ular bosh tortsalar, ularni jizya to'lashga chaqiradilar. Bu Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning buyruqlari, yo'llari shu. Islom rahmat dini, islom yengillik dini. Mana shu dinning ichida mana shu amallar bor. Buni inkor qilgan odam dindan chiqadi buni. Buni inkor qilgan odam. Masalan, Iso alayhissalomni shariatlari bunaqa bo'lmagan. Ularda sabr qilish bo'lgan. O'ng yuzimni ursalar, chap yuzimga ursalar, o'ngini tutib turaman, ko'ylagimni so'rsalar, to'nim yechib beraman. Bunaqangi marhamat bunchalik darajada bo'lish yaxshi joyida. Lekin bu deganiki, bu haq huquqlarda tasha xor bo, ayollaring o'sha kofirlarni qo'lida cho'ri bo'lsin, ro'mollarini yechsin, ulardan so'rab ro'mol o'rasin. Ulardan so'rab lozim kiysin, o'sha darajagacha boradigan holatga borib qolish degani emasda bu. Ko'ylagimni so'rsalar, to'nim yechib beraman deb nimalarni yechib bermadi musulmonlar? Hamma narsa yechildi, hech narsa, ayollarning kiyimlariga yechilindi. O'ray desa ruxsat so'rash kerak, yo'q ruxsat yo'q deyiladi. O'rashga ruxsat yo'q, ko'ryapsizmi qanday holatga kelib qolingan? Xo'p, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam askarlarni amirlariga mana shuni buyurganlar. Ya'ni birinchi o'rinda ularni da'vat qilish, agar da'vatga ko'nmasa jizya to'laylar deb taklif qilinadi ikkinchi. Jizya to'ladi. Maqsad urush qilmaslik o'zi aslida. Birda urush yuborish, chunki urushmaslikda foyda bor. Chunki ular jizya to'lasa biz ulardan omonda bo'lamiz va keyingi tomonga o'tamiz. Bulardan ham musulmonlarga pul keladi. Jizya oz-oz bo'lsa ham baribir quvvat bo'ladi, davomiy bo'lavergandan keyin ancha narsa pul keladi.
va yana ular urush qilmaydi. Musulmonlarga qarshi birorta harakat qilsa, u keyin yana bo'ldi, ularning ahdi tamom degani. Ular jizya to'lab turadi degani, musulmonlarga qarshi urushmaydi, musulmonlarga qarshi urushayotgan davlatlarga yordam bermaydi, betaraf odamga aylanadi. Mana bu juda katta yutuq, da'vatga yo'l ochiladi. Musulmonlar borib ularni bozorlarida tijoratchilar, boshqalar yana da'vat qilaveradi, o'qitib, ulardan buyoqqa tijoratchilar keladi, odamlar keladi musulmonlar ichiga. O'z-o'zidan da'vat tarqaladi. Chunki bu qital, ya'ni nas u bilan aytgan narsaga ko'ra qital u bilan tugaydigan narsani bittasi. Hatta yu'tul jizyata ayyadin wa hum sagirun. Ya'ni hatta degan narsa o'zi g'oya. Ular xor bo'lgan holatda naq qo'li bilan olib kelib jizya bermaguncha sizlar ularga qarshi urushinglar dedi-ku. Demak, o'sha qitaldan yana bitta g'oya jizya berishi ularda. Jizya berishi. Shuning uchun ham birinchi g'oyani so'rab ko'ramiz. Bo'lmasa keyin vasilaga o'tiladi. Maqsad agar g'oya bundan boshqa yo'l bilan bitsa bo'ldi, fabiha va ni'mat. Bu yo'q, biz urushimiz kerak. To'xtanglar, biz urushamiz sizlar bilan deyilmaydi-da. Iloji boricha o'sha g'oyani, birinchi eng katta g'oya ular la ilaha illalloh deyishi. Agar unday demasa, jizya bersin. Agar jizyaga ham ko'nmasa, keyin aytamiz hozir. Fa'za fi haqqi man tuqbalu minhu al-jizya. Bu jizya umumiy emas. Jizya undan qabul qilinadigan odamlarning haqida bu. Va man la tuqbalu minhu, undan jizya qabul bo'lmaydigan odamlar, masalan, murtadlar va butparastlar, arablarning butparastlari. Butparast deganda arabning butparasi. Ammo ajamlarda butparasi bo'layotgan bo'lsa, unda sahobalarda to'xtalish bo'lib qolgan. Nima qilamiz deganda, mana majuslarni fath qilinganda, fors fath qilingandan keyin Umar roziyallohu anhu ularga nima yo'l tutamiz? O'shanda hadis yetib kelganki, sunnu bihim sunnata ahli kitob. Ularga ahli kitobni yo'lini tutinglar deganda, keyin ahli kitobni yo'li tutilgan ularga. Butparastlarga ham. Bular butparastlar bir turida, o'sha majusiylar butparast degani, olovga ibodat qiladi chunki ular. Shuning uchun ular ahli kitobdan farqli. Ularda suygan jonlig'ini ham yeb bo'lmaydi, ayollarga uylanib bo'lmaydi. Majuslar bilan butparastlar bitta narsa o'zi aslida. Ammo arablarda butparastlaridan islomdan boshqa narsa qabul qilinmagan. Jaziratul Arabda ikkita din qolishiga qolishi mumkin bo'lmagan. Bu Alloh hukmi bu. Ya'ni islom markazi bo'lgan, da'vat o'chog'i bo'lgan joyda yerda ikkita din qolishi mumkin emas. Bitta din. Yo musulmon bo'ladi, tuqatilunahum aw yuslimun. Yo o'ladi yoki islomga kiradi. Boshqa yo'l yo'q. Murtadlar ham xuddi shunday. Murtadlardan bo'ldi, jizya to'laylar, endi biz islomga kirmaymiz, islomdan chiqdik. Endi jizya to'laymiz, o'ylab qarasak shu ma'qulroq ekan desa, ularga qarshi nima urush qilinadi. Mana sahobalar murtadlarga qarshi urushgan Banu Hanifadan bir kunda 20 mingta odam qatl qilingan. Hadiqatul Maut degan joyda nima Musaylamatul Kazzob bilan birga qo'shilib xullas ulardan qabul qilinmaydi. La faidata fi duoihim ila qabul al-jizya. Jizyani qabul qilishga chaqirishda hech foyda yo'q. Chunki ulardan faqat islom qabul qilinadi, boshqa narsa emas. Murtadlardan tavba qilish so'ralinadi va illa tavba qilmasa agar o'ldiriladi. Agar qarshi urushsa urushiladi. Musulmonlar o'sha bundan boshqa yo'l yo'q. Alloh taolo aytadiki, tuqatilunahum aw yuslimun. Ularga qarshi qital yoki islom. Ya'ni islomdan boshqa narsa emas. فَإِنْ بَذَلُوهَا فَلَهُمْ لِلْمُسْلِمِينَ وَعَلَيْهِمْ مَا عَلَى الْمُسْلِمِينَ فَلَهُمْ مَا لِلْمُسْلِمِينَ فَعَلَيْهِمْ مَا عَلَى الْمُسْلِمِينَ. Ya'ni agar ular jizyani bersa, musulmonlarning manfaati uchun bo'lgan narsa ularning manfaati, musulmonlarning zarariga bo'lgan narsa ularning zarariga. Ya'ni musulmonlarning uchun bo'lgan narsa ular uchun. Ya'ni bu musulmonlar foydalangan narsadan foydalanadi, musulmonlarga zarar bo'lgan narsa ularga zarar. Ya'ni xuddi musulmonlarning haq-huquqda musulmonlarda bo'lib qoladi degani. Bir odam ularning molini olib yelmaydi. Moli ma'zumga aylanadi ularda. Lekin muabbat ma'sum emas bu. Ular muabbat joni ham muabbat ma'sum emas, ya'ni vaqtinchalik o'sha narsani to'lab turar ekan shunday bo'ladi. Ali roziyallohu anhu aytganlar uchun innama bazalul jizyata litakuna dima'uhum kadima'ina va amvaluhum kaamvalina. Ular jizyani to'ladi, ularni qonlari bizning qonimizdek bo'lishi uchun, mollari molimiz kabi bo'lishi uchun ma'sumlikda, ya'ni musulmonning qoni ma'sum, moli ma'sum, ular ham jizyani to'lagandan keyin shunday ma'sumga aylanadi. Val murodu bil bazli al qabul. Bazldan maqsad bu yerda hozir nima? Qabul qilish, ya'ni berisin degani bo'ldi, beramiz deyish. Beramiz deb qabul qilsa,
bo'l berdi deganida bu. Jizya berdi degani beramiz deb va'da qilib o'shanga kelishuv bo'ldi degani. Ya'ni bu qachon bersa deganda, hatto yo'qtul jizya deganda shuni tushunamiz. Berib yorsa, ya'ni qo'ldan berib yorsa keyin to'xtaymiz. Bermaguncha urushuramiz degani emas, berishni qabul qilsa bo'ldi. Va i'todan maqsad ham unda Qur'ondagi mazkur i'todan maqsad shu o'zi, Allohu a'lam. Ya'ni hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum sagirun. Yu'tu degani nima degani? Hatta yaqbalul jizya. Hatta yaqbalu li i'to'il jizya. Yoki bi i'to'il jizya. Jizyani berishni qabul qilish. O'shani qabul qilsalar bo'ldi degani. Wa la yajuzu an yuqatila man lam tablughu da'watu ila al-islam illa an yad'uhu. Xo'p, islomga da'vat qilish unga yetib bormagan odamga qarshi urush qilish joiz bo'lmaydi. Illa uni illa an yad'uhu, illoki uni chaqirish kerak, ya'ni islomga chaqirish kerak. Liqoulihi sallallohu alayhi vasallam fi wasiyati umara'il ajnad, askarlarni amirlariga vasiyat qilgan gaplarida aytganlarki, fad'uhum ila shahadati alla ilaha illalloh. Ularni la ilaha illalloh deb shahodat aytishga chaqirgin dedilar. Chunki ular da'vat bilan bilishadiki, biz ularga dinga din ustida urushyapmiz. Mollarni tortib olish yoki zurriyatlarni asir olish uchun emas. Zurriyatlarni asir olish uchun emas. Musulmonlar buni tarixda ko'rsatib bergan. Mana shu Iskandariya fathidagi bir voqealarni ham oldin aytib berdik-ku. Eski Rumliklardan bir qarrisi qolganda o'sha kapir bergan. Bo'lgan voqealarni musulmonlarni kelganini, ularni bir tomoshaga sherigim bilan chiqdik degan, keyin musulmonlardan bittasi ko'rib qolib quvdi bizni degan. Sherigim boyroq, katta qoti bor, semizroq odam edi, u orqada qolib ketdi, men arrig'idim qochib ketdim degan. Uni o'ldirdi degan. Orqasidan kelibdi musulmon, yalang'och otga minib keldi, nima qo'lda nayzasi bilan degan. Keyin meni quvdi, men borib nima kirib ketdim qo'rg'onda chiga degan. Shunday qarab o'tirsam, haligi qarab oldida narsalarini ham olmadi, kiyimini, narsalarini ham olmay indamay o'tib ketdi degan. Shundan bildikki, ular narsa uchun kelmagan. Musulmonlar narsa uchun bormaganligini ko'rgan. Ular narsa talantaroj qilish uchun, masalan, mana g'arb davlatlaridagi oldindan bo'lgan narsa nima uchun urushilgan? Masalan, imperatorlar, Rom imperatori, masalan, Fors imperatori qanday imperator bo'lgan bular? Bosqinchilik boshqa narsa emas bu. Ochiqdan ochiq talantaroj xalqlarni shunday ustidan yeb turish bo'lgan. Hozirgacha ham masalan, mana Afrika davlatlarini, butun dunyoni, musulmonlarni ham hammasini surib yeyiladigan holatlarni ko'rmayapsiz masalan? Janubiy Afrikadagi butun katta boyliklarni kim olib ketyapti masalan? Xalqini qarang qanday holatda yashaydi. Lekin katta boylik, olmos, butun katta boylik kimlardir olib ketadi uni. Buni xalqi rozi bo'lib turib berib yuboryapti buni. Yo'q, iloji yo'q, kuchi yetmaydi. Bu bosqinchilikdan boshqa narsa emas. Lekin islomni maqsadi bosqinchilik emas. Asir olish, odamlarni qul qilish, pulini talash emas. Maqsad da'vat qilish. Ular ham jannatga kirsin. Ular ham biz tushungan narsani tushunsin deb boradi bular. Fala'allahum yujibun fa nukfa mu'natal qital. Balkim ular javob berib qolarda, o'shanda biz urush nimasidan, chiqimlaridan bir kifoya qilinsak, qutulsak. Ya'ni o'zi qitalda hamma narsa ketadi, odam yo'qoladi, eng kattasi odam o'ladi. Shuning uchun ham maqsad urushish emas, shuni bilib olish kerak ekan. Walau qatalahum qabla ad-da'wati athimanin nahi. Agar da'vatdan oldin agar urush qivorsa, unda gunohkor bo'ladi nahiy borligi uchun. Wala gharamata li adamil asim. Bu yerda lekin g'aromat yo'q. Agar da'vat qilmay urushib odam o'ldirib qo'ysa, uni to'lab beradi degan joyi yo'q. Mollarni, jonlarni to'lab beradi degan joyi yo'q. Nima uchun? Asim yo'qligi uchun. Ya'ni ularni moli ma'sum emasligi uchun. Kofirlarni moli ma'sum emas-ku ularniki. Lekin da'vat qilish kerak. Noto'g'ri ish qilgan bo'ladi, gunohkor bo'ladi. Lekin to'lamaydi, g'aromat to'lamaydi. Odamni diyasini to'lamaydi, mollarini itlof qilsa to'lamaydi. Nima uchun? Osim yo'qligi uchun. Osim degani o'sha islom yo'qligi uchun. Va huwa din. Bu osim din, ya'ni islom dini yoki bo'lmasa ihroz yo'q, ihroz biddar yo'q. Ihroz biddar musulmonlar hovlisiga kirsa ular bitta hirzga kirgan bo'ladi. Ular qachon musulmonlar hovlisiga kiradi? Mustaman bo'lib kiradi. Omonlik so'rab, omonlik berilib kirsa bo'l, unda ma'sum bo'ladi. Xuddiki bu ayollar yosh bolalarni o'ldirish kabi bo'lib qoladi. Ayollarni, yoshlarni o'ldirsa urushda masalan, bu gunohkor bo'ladi. Kimki agar mushriklarni, yosh bolalarni, ayollarni o'ldirsa, ayollar deganda urushmaydigan ayollar. Ammo muqotil bo'lsa, u erkakdan farqi yo'q uni. Va xuddi shunday din odamlari, masalan, ruhbonlar, ularni ham o'ldirishdan qaytargan Rasululloh. Ularni illa urush qilsa, unda muqotildan farqi yo'q. Urush qilsa, yosh bolalar ham xuddi shunday.
va yustahabbu an yad'uva man balagathu da'va. Da'vat yetib borgan odamni da'vat qilishi mustahab, ya'ni da'vat qilish vojibligi hech yetib bormagan odamlar. Ammo da'vat yetib borgan odamlar bo'lsa, ularga da'vat qilish mustahab bo'ladi, deyapti. Nima uchun mubalag'atan fil inzor, ogohlantirishda mubolag'a bo'lish uchun. Lekin bu vojib emas, chunki sahih xabarda kelganki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam banil mustaliqqa hujum qilganlar va hum g'orrun, ular g'aflatda paytda. G'aflatda paytda. Chunki bu holatga qarasak, o'zi banil mustaliqga to'satdan Rasululloh bormaganlar, u bekardan bekarga bormagan. Banil mustaliq odam yig'ishini eshitganlar Rasululloh. O'sha kattasi Haris odam yig'ayotganligini eshitganligidan keyin Rasululloh ulardan oldin borib, ularni shavqatini sindirganlar. Unday paytda bu ogohlantirayotgan o'rin emas o'zi aslida yerda. Biz keldik, da'vat qilgan desa, boshlanibdi urush, o'zi tayyor turibdi o'zi urushga. Urushmoqchi bo'lib turgan odam bilib turib, ulardan xabar keldi Rasulullohga. Shuning uchun u Bani Mustalihga da'vat qilmay to'satdan borganligining sababi shu. Chunki foyda yo'q ularga qilishdan, balki zarar bor musulmonlarga. Va Usoma roziyallohu anhu ga Rasululloh vasiyat qilganlarki, alla an yughira ala ibna sabahan. Ya'ni Rasululloh buyurganlarki, ibna degan joyga ertaminanda hujum qilishlikni. Falastindagi bir joy ekan, Romla bilan Asqalonning o'rtasida. Joyni nomi ba'zilar qabilaning nomi ham deyilgan ekan. Ibna degani. O'sha joyga ertalabda hujum qilishga buyurgan. Summa yahriq, keyin yuhriq yoki kuydirib olishga buyurgan, kuydirishga va harriq deganlar ekanda, ya'ni valg'aratu la takunu bid'a, to'satdan g'ora degani hujum qilish, to'satdan hujum qilish, to'satdan hujum qilish da'vat bilan bo'lmaydi, balki da'vat qilsa u ochiladi, musulmonlar keldi degan narsa bo'ladi-da, ular keyin hammasi boyagidek hujum masda turib oladi, holatiga chiqib oladi, qiyin bo'ladi keyin fath qilish ham. Bu yoqishda ham foyda ko'p, masalan yoqib yuborsa daraxtlarni yoqishi mumkin, masalan narsalarni yoqishi mumkin, mol tashqaridagi mol mulki uylarini masalan yoqib yuborishi mumkin, u narsa ularni shavqatini sindiradi. Bani Nazirda Rasululloh xurmolarni yoqib yuborganlar-ku, xurmolarni yongandan keyin u ularni kelajakdagi umidi, kelajakdan umidi so'nadi, butun tamom bo'ladi-da, ana o'shanda keyin taslim bo'lib, bo'ldi nima desanglar qilamiz deganga o'tgan Bani Nazir. Chiqib ketishga kelishgan, qo'llaringa ilingan narsani ko'targanlaringcha olib chiqib ketinglar deyilganda hammasi chiqib ketgan. O'sha ya'ni bir ikkita narsa, daraxtlari qanchadir daraxti bir narsalar yongan bilan, lekin odam o'lmaydi, musulmonlarga oson u fath bo'ladi, g'alaba oson qo'lga kiradi. Lekin o'zi aslida maqsad daraxtlarni yoqib yuborish emas. Maqsad ekish, obodon qilish, shariatda maqsadi obodon qilish. Bitta xurmo ko'chati bo'lsa ham, qiyomat bo'lib qolsa ham eksin dedilar-ku Rasululloh. Shularni hammasini qaraganda foyda zarar deb solishtirish yotadi-da buning orqasida. Hammasini masalan shu bitta narsa jamlanadi. Kattaroq foyda uchun kichikroq zararlarga chidaymiz. Agar foyda zarar teng bo'lib qolsa, unda qaralinadi ijtihod o'rni. Foydasi ham zarari ham teng bo'lib qolsa, qilinadimi, qilinmaydimi bu mahalli xilof. Lekin agarda foydasi kattaroq bo'lsa, zarar kichikroq bo'lsa, albatta kichikroq zararga chidaymiz. Hayotda busiz narsa yo'q. Zararsiz narsaning o'zi yo'q. Har qanday holat zarar. Lekin foydasichi uni. Foydasi katta bo'ladi, masalan, davolanish masalan. Qancha zarar? Pul ketadi, vaqt ketadi, qancha achchiq dorilarni ichasiz, ukol qildirasiz, qon oldirasiz. Zarar ko'plar hammasi, lekin kelajakda foyda bu. O'sha uchun qilinadi. Qala fa in abaw zalika ista'anu billahi alayhim va harabuhum. Mana bu oxirgi ish bu. Endi agarda mana shunga ham unamasa, jizya to'lashga ham unamasa, da'vat qildi, da'vat qilganda ko'nmadi, la ilaha illalloh demadi, jizya to'lashga ko'nmadi, keyin Alloh taolodan madad so'raydi-da, bismillah deb harabuhum, ularga qarshi urush boshlaydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Sulaymon ibn Buroydani hadisi aytganlar uchun kim? Fa in abaw zalika fad'uhum ila i'to'il jizya. Agar ular mana shunga unamasalar, ularni jizya to'lashga, jizya berishga ularni chaqiring degan. Ila anqol فَإِنْ أَبَوْهَا فَاسْتَعِنْ بِاللَّهِ عَلَيْهِمْ وَقَاتِلْهُمْ. Agar ular unamasa, Allohdan ularga qarshi yordam so'rangda, ularga qarshi urushing degan. Chunki Alloh taolo u nosir li avliyaihi, o'zini do'stlariga Alloh yordam beradi, dushmanlarini vayron qiladi, qiluvchidir. فَيُسْتَعَانُ بِهِ فِي كُلِّ الْأُمُورِ. Hamma ishlarda Allohdan madad so'raladi. Ya'ni bu holatda juda ham inson yolvoradigan holat bu. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Badrda qanday yolvordilar?
Badrda qo'llarini ko'tarib shunchalik duo qilganki, Abu Bakr roziyallohu anhu juda ichlari achib ketgan Rasulullohning holatini ko'rib, "Bo'ldi ey Rasululloh, Alloh sizga yordam beradi, bo'ldi" degan. Alloh yordam beradi degan. Shunchalik qattiq Allohdan o'tinib so'ragan. Mana bu narsa kuchimiz ko'p bo'ldi, bo'ldi urushga chiqdik deb haligi qo'liga qurol olgan odam o'zi nima qilayotganini o'zi bilmay hodirab qoladi-da. Mana bu narsa maqsadlarni bilmagan odamni katta bir xatosi. Kuch-quvvat qurolda deb bilgan odamni tutgan yo'li bu. Ammo kuch-quvvat Allohdan deb bilsa, u qo'lida qurol bo'ladimi, bo'lmaydimi, holati bir xil bo'ladi. Alloh subhanahu va taolodan doim isti'onatda turadi odam. Qala va nasabu alayhimul majaniq, ularga manjaniqlarni tiklaydi. Ya'ni manjaniq tiklaydi deganda, manjaniq masalan bor uylarda ham buzvorishi mumkin. Yosh bolalar, ayollarga borib tegishi mumkin yoki ularda ichida musulmonlar bo'lsa, musulmonlarga ham borib tegishi mumkin ba'zan. Asir olingan musulmonlari bo'lsa, misol uchun. Farqi yo'q, u unda foyda katta bo'lgandan keyin maqsadga qarab, innamal a'malu binniyat, niyatlarga qarab o'sha manjaniqlarni tiklab ishlatadi degani. Xuddiki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Toifga qarshi manjaniq ishlatganlar kabi va harraquhum ularni kuydiradi, yoqadi. Ya'ni odamlarda yoqmaydi, harraquhum degani ularni nimasini daraxtlarini, uylarini masalan bir yoqilayotgan narsalar bo'lsa yoqib, ularni qalbiga qo'rqinch soladi degani. Chunki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Buvayroni yoqdilar degan. Buvayro aynan o'sha Bani Nazirdagi nima holat. Bani Nazirda xurmolarini kesib, ularni yoqib yuborgan ekanlar. O'sha Buvayro degan joy shu. Qur'onda nozil bo'lgan ma qatatum millinatin aw taraktumuha qa'imatan ala usuliha فبإذنillah. Biror bir lina, lina xurmo daraxti. Biror bir xurmo daraxtini kesmadinglar yoki bo'lmasa uni joyida usini o'zini aslida qoldirmadinglar, illa Allohning izni bilan bo'ldi bu. Allohning izni degani shar'iy iznimi, kavniy iznimi bu? Shar'iy. Allohning izni, shar'iy izni bilan, Alloh buyrug'i bilan qildinglar buni degan. Chunki daraxtlarni yoqqanda ma'lumotlaganda bu daraxtlarni yoqib kesganda bu mevali daraxtni kesib bo'lmaydi, obodonchilikka qarshi bular. Degan narsaga Allohning buyrug'i bu deb oyat tushyapti. Alloh buyurdi bu narsani. Ular qiziqda, mana shunday paytda bular obodonchilikka qarshi bular. Bular atrof muhitni rasvo qiladi bular. Dilnada o'zi maqsad qayerda qaqirib ketyapmiz o'zi. Mana shunday. Musulmon odam shuning uchun shariatni maqsadlarini yaxshi tushunsa, hech qachon fitnaga tushmaydi, aldanmaydi. Shuning uchun ham Huzayfaning gaplari bor-ku, dinini tushungan odam fitnaga uchramaydi deb. Fitnaga uchramaydi. Agar modomiki ixlosli odam bo'lsa, dinni bilsa fitnaga tushmaydi odam, uni aldalmaydi odamlar. Qala va arsalu alayhimul ma va qata'u ashjarahum va afsadu zuru'ahum. Ularga suvlar yuboradi, deyaptimi? Suv yuboradi va qata'u ashjarahum, daraxtlarini kesadi. Ya'ni qo'ldan kelgancha zarar beradi deganda nima bo'lsa qiladi. Daraxtlarini kesadi va ekinlarni payhon qiladi. Butun polizlarini, boshqalarini masalan ko'zining oldida ularni hammasini vayron qilaversa, kelajakda ularni umidi puchga chiqadi-da. Musulmonlar hech nimaga zarar bermaydi, kelsa ham bab o'ldirmay ekan ularni bilsa. Kelsa ham bab o'ldirmay ekan, kelib yaxshi gapirib qo'yib yuborar ekan. Undan ko'ra urushaveraylik oxirigacha. Qo'lga tushsang ham baribir qo'yib yuboradi. Deb bilsa, ularni kuchaytirish bo'ladi bu narsa. Ularni kuchaytirish bo'ladi. Va arsalu alayhimul ma'a, ularga suv quyib yuboradi degani mana shu qo'rg'onlariga suv quyishdi endi. Ichiga suv quyib yuborishi qo'rg'onlariga. Masalan, qaynoq suv quyib yuborish mumkin. Yoq, yoq to'ka urushda ular ko'p-ku. Ochib yuborish mumkin bu narsalarni, shunday. Uyning ichiga, qo'rg'on ichiga suv ochib yuborsa masalan, kiradigan joy bo'lsa. Chunki bularda hammasi ilhaq al-kabti wal-ghayzi bihim, ularni tiyish, ularga g'azab qilish, kabt degani ularga zarar yetkazish. Va ularga g'azab qilish bor va ular shavqatini sindirish, jamoatlarini tafriqa bo'lib yuborish bor, fayakunu mashru'an, bu mashru' bo'ladi. Ya'ni bu degani musulmonlar juda nima bo'lyapti-ku, hamma joyda buzvoryapti, daraxtlarni kesib yuboryapti degani emas bu. Maqsad nima o'zi? Maqsad shu, shuning uchun ham masalan bir uyda olov yonayotgan bo'lsa, shu olovni o'chirish uchun derazani sindirib kirsangiz siz. Yomon bir yovuz odam ekan bu, derazani sindirib kirib ketdi deyilmaydi-ku. To'g'rimi? Devorni buzib kirishingiz mumkin, eshikni buzib kirishingiz mumkin, yo tiqillatib uyda ichidagilardan so'rab o'tirasizmi, uyni ochinglar deb. Uyda olov yonayapti masalan. O'shanday paytda bir tepib eshikni sindirib kirib ketasiz, kirib o'sha olovni o'chirasiz, uy egasi ham rahmat deydi sizga. Holat bilan holatning farqi borda. Bir odam masalan
jardi yoqasiga borib tushib ketmoqchi bo'lib turgan bo'lsa, borib shu sakrab tepsangiz, nariga qarab uchib ketsa-da, tushib ketmasa jarga. Boshqa iloji bo'lmasa masalan. O'shani borib tepsangiz, shu bana qarab nima bo'lib ketsangiz, yaxshilik qilgan bo'lasizmi shuni? Yo, tepdi deyiladimi? O'shanda gapda hamma narsa shu bitta maqsadga qarab bo'ladi. Wala ba'sa bi ramihim. Ularni otishda ham zarari yo'q. Va in kana fihi muslim, ya'ni ularni otishda uzoqdan otsa, o'q kimga borib tiyadi? Bilmaymiz, agar ularni ichida musulmon asir bo'lsa ham, tojir bo'lsa ham. Chunki otishda zarar, umumiy zararni kamaytirish bor. Bizzabbi an baydotil islom. Islom jamoasidan baydo degani maydonidan. Islom tomonidan, islomni maydonidan himoya qilish bilan. Ya'ni mujtama degani, baydo degani mujtama. Bu o'zi tuyaqushni bayzosi tuxumi bor-ku. Chunki o'sha tuyaqushni tuxumini bunday bayzoni olsangiz, o'zini ichidagi narsani nima qiladi u? Tarzi pochog'idek. Aslab turadi-ku ichidagi narsalarni. Baydotul islom ham xuddi shunday. Islomni maydoni, islom territoriyasi shu ichidagi narsalarni himoya qilib turgan narsa. Mana buni himoyasi bor. Va asirni o'ldirish, tojirni o'ldirish bo'lsa, xos zarar bu. Xos zarar. Manfaatul amma nima dedik? Muqaddamatun alal manfaatil xossa. Va li'annahu qallama yakhlu hisnun an muslim. Chunki hech bir qo'rg'onda musulmondan xoli bo'lmaydi. Iymonini yashirib yurgan odamlar bo'lishi mumkin masalan. Yoki tojirlar yo asir tushib qolgan odamlar bo'lishi mumkin. Agarda uni e'tibor qilib biz imtino qilinsa, tiyilib qolinsa, uni eshigi to'siladi tamoman. Tamom, uni jihodning eshigi to'siladi. Fathning eshigi to'siladi umman. Kofirlar ham buni bilib olgandan keyin doim ichida musulmon saqlaydi ular keyin. Kelib qasob chiqamiz deb. Ular biladiki, musulmonga qarshi otilmaydi. Ammo mana bundayligini bilsa, keyin foydasi yo'q deydi bular, baribir deydi, yomon ular deydi keyin. Va in tatarrasu bi sibyanil muslimin. Agar musulmonlarni yosh bolalari bilan ular o'zlariga qalqon qilib olsa, oldinga olib chiqsa musulmonlarni yosh bolalarini yoki asirlarni olib chiqsa, o'shanda ham ularni otishdan to'xtamaydi deyapti. Haqiqatda yomon ekan ular deydi-ki. Foydasi yo'q ularga deydi. Lima bayyannahu, biz aytgan narsa uchun. Agar buni bu bilan to'xtatsa, tamom, eshigi yopiladi. Va yaqsiduna bir ramil kuffar, lekin niyati kofirni qasd qilib otadi. O'sha otganda va maromayda izromayda valakinalloha roma deb otadi. Li'annahu in ta'azzara tamizu fi'lan, agarda fi'lan ajratish uzr bo'layotgan bo'lsa, qasdan ajratish mumkin. Ya'ni fi'lan ajratilmaydi, otsangiz kimgadir tiyadi borib. Demak, maqsadingiz baribir ajratish mumkin-ku, maqsadim shularga kimga otyapman deb otish. Va to'atu bi hasabi toqa, bu qoida bu. To'at nima bilan? Toqat miqdoricha bo'ladi. Ya'ni kuchimiz ifittaqulloh hamasatotum. Ulardan kimgaki unga yetsa, musulmonlardan kimga borib, masalan, ichkarida farzandlari bo'ladimi, o'zlariga ham bor tiysa, ularga diya ham yo'q, kafarat ham yo'q. Chunki bu jihod farz va g'aromatlar farzlar bilan muqorin bo'lmaydi. Ya'ni farz bilan bajarganda g'aromat kelmaydi. Xuddi doktor masalan o'zining farzini bajarayotgan paytda kasal o'lib qolsa, diyasini to'lamaydi-ku. Shuni qo'lida o'lsa masalan, kasal diyasini to'lamaydi. Farzlar bilan g'aromatlar birga kelmaydi. Bi xilofi halatil mahmasa. Mahmasa holati bunday emas. Mahmasa holatida, ocharchilik holatida odam birovning narsasi yesa to'lab beradi-ku. Ocharchilik holati boshqacha. Li'annahu la yamtani'u mahofata domon. Chunki och bo'lib qolgan odam chiqimdan qo'rqib to'xtab qolmaydi. Ya'ni qorni och bo'lgan odam hozir mana uni yesam ertaga to'lab berishim kerak ekan deb ochidan o'ladimi yemay? Yet to'lasam to'laymanda deb uni to'lashni o'ylab ham o'tirmaydi. O'sha payt qorni ochqadimi yeydi. Bu ocharchilik holati boshqa. Lima fihi min ihya'i nafsihi, chunki unda o'zini tirik saqlab qolish bor. Ammo jihod holati bo'lsa, bu nafsni itlof qilishga qurilgan. Jihod holati odam o'lishdan iborat u narsa o'zi aslida. Shunday bo'lganda fayamtani'u hazarot domon. Bu zamondan qo'rqqanligi uchun to'xtab qolishi mumkin. Ya'ni jihod holatda hozir otsam deydi, odam o'ladi. Agar o'lgan odam musulmon bo'layotgan bo'lsa, ertaga men diyat to'lashim kerakmi? To'xtadi, otmaydi keyin. Otmay qolayki musulmonlar shavkati sinadi. Shuning uchun bu mahmasa holati boshqa. Mahmasa holatida odam to'xtab qolmaydi. Ammo bu holatda odam to'xtab qoladi. To'xtab qolsa fath eshigi yopiladi. Bu aytganimizdek, ular musulmonlarni mana bu zaif nuqtasidan keyin foydalanadi. Mana shu narsani ularga hech qanday qoldirilmasa,
keyin ular biladiki foydasi yo'q. Musulmonlar bo'lsa tojiri bo'ladimi, musulmon bo'ladimi, uni farqi yo'q, ular qaramaydi bu narsaga deydigan bo'lsa, o'shanga qarab ish qiladi. Allohu a'lam va sallallohu alayhi sayyidina va nabiyina Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in va alhamdulillahi robbil alamin.